Bioinjener Negin Majidi deydi ki, immunoterapiyadagi bugungi yutuqlar bir kun kelib saraton kasalligini samarali davolash imkonini beradi. Tananing immun hujayralarini ishga jalb qilib, saraton hujayralaridan xalos bo'lish uchun organizmning tabiiy qobiliyatidan foydalansa bo'ladi, deydi u. Asli eronlik Majidining turmush o'rtog'i ham biomuhandis. Kaliforniya universitetining Los-Anjelesdagi kampusida bir guruh tadqiqotchilar qatorida ilmiy izlanishlar olib bormoqda. Ular biologik parchalanadigan, hajmi qalam o'chirg'ichdek keladigan Symphnode nomli implant kashf qildi. Alginat nomli polimerdan tayyorlangan material o'simtaga implantatsiya qilinadi. Olimlarning aytishicha, u o'zidan chiqaradigan dori kuchliroq immunitet reaksiyasini hosil qilishga ko'maklashadi. Bu xuddi sport zalga borishga o'xshaydi. Hujayralar bu zalda tayyorgarlikdan o'tib, o'simtaga qarshi kurashishga tayyor bo'lib chiqadi, deydi Mahdi Hasani. Immunologiya professori Manish Byut Majidining tadqiqotlariga rahbarlik qilgan. Uning aytishicha, maqsad saraton hujayralarini himoyadan ayirib, uni o'ldiruvchi hujayralarni kuchaytirish. This really opens up. Bu nafaqat ko'krak bezi saratoni, balki o'simtalarning barcha turlariga qarshi kurashishga imkon beradi, deydi professor. Symphnode hozircha sichqonlarda sinab ko'rildi. Sichqonlarning 80%ida o'simta kichraygan, saraton tarqalishi esa 100% holatlarda bartaraf etilgan. Klinik sinovlar 2024-yilda boshlanishi kutilyapti. Jenya Dulo, Shohru Hamro, Amerika ovozi uchun.